Cobalt'ga kruz kontrol skidkamiz davom etyapti. O'zi bor yo'g'i bir oy skidka berganmiz. Vaqtimiz tugab boryapti borgan sari. O'zbek qilib qolasizlar. Hozir bunga Cobalt mexanika garobkamizga programmasini yozish jarayonlari relilar ustanovka qilib, relilargacha tayyor. Injektorlarni yechib olganmiz. Injektor zaslonkalarigacha tozalab, programmalarini to'g'ri rejimli, ikkita rejimda ishlaydigan qilib, benzinda chirlamaydigan, gazda bo'g'ilmaydigan qilib beramiz. Mashinamizda bitta kamchilik bor ekan. Savuch jarayonlari savgandan keyin ko'ramiz. Bu Cobalt'imiz agar cruise control, multimedia avtozapisk ishlarini davom etyapti. Rullarni ko'rishlaring mumkin, akkuratni chiqyapti xudo xolasa. Hammasini idealni tartibda qilyapmiz. Bitta Cobalt'imizni chiqarib yubordik. Yana bir Cobalt'imiz berdi. Bunga ham cruise control ishlari davom etyapti. Cruise control, avtozapis, multimedialargacha chiqarib beramiz. Bir kunda prezidentli 10-15 tagacha moshin chiqarib beramiz. Bemalol kelishlaring mumkin. Skidkamiz oz qoldi muddati. Skidkada ulgurib qolinglar. Hammasini idealni tartibda qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.